bir necha daqiqa oldin men bir psixolog bilan gaplashdim lekin rostakam psixolog ekanligiga biroz shubham bor suhbatdan keyin meni ikki fikr tark etmayapti birinchidan maslahat beradigan psevdo psixologlardan qochish kerak rostakam psixolog hech qachon maslahat bermaydi u qarang siz mana shunday va mana bunday qila olasiz deydi lekin tanlovni o'zingizga qoldiradi ikkinchidan oila uchun ta'lim qanchalik muhim yoki oilaviy psixolog qanchalik zarur hozir bizga ular qanchalik yetishmayapti bizga bu kerak biz uchun juda zarur bu ilojisi bo'lsa buni maktabda o'rgatish kerak lekin afsuski biz buni qanday qilishni bilmaymiz endi men oilada munosabatlarni uyg'unlik aloqalarni to'g'ri yo'lga qo'yish borasida 7 ta qoidani so'zlab beraman agar siz ulardan hech bo'lmaganda bittasini amalga oshirsangiz hayotingiz o'zgaradi agar siz 7 tasini ham qilsangiz oilangizda hamma narsa o'z o'rniga tushadi birinchi qoida man qilish oilangizdagi ma'lum bir suhbat mavzusiga bu haqda gapirmaslik uchun taqiq qo'ying misol uchun to'yingizgacha qancha qizlar bilan gaplashganingizni to'ydan keyin nima farqi bor hammasi o'tmishda qoldi bu endi muhim emas bu endi haqiqat emas haqiqat ayolingiz va u bilan sizning baxtli ekanligingizda to'ydan keyin avvalgi muhabbatini eslash noto'g'ri chunki u munosabatlarni buzadi shuning uchun erkak ham ayol ham bu boradagi o'tmishiga taqiq qo'yadi tarix tarixligicha qolsin biz hozirda turmush o'rtog'imiz bilan yashayapmiz va birgalikda kelajakni qurmoqdamiz bu yerda aynan hozir ota onalar bilan ham qandaydir suhbatlarga taqiq qo'yish mumkin masalan siz vegetariansiz ota onangizni ko'rgani tashrif buyurganingizda ovqatlanish haqida gaplashish man etilgan siz hech qachon ovqat haqida gapirmaysiz agar kimdir bu haqida gap ochsa hurmat bilan to'xtatasiz va biz bu mavzuda gaplashmaymiz janjal qilmaslik uchun bu mavzuyimizni yopamiz deysiz deylik akangiz bilan ham biron mavzu bor masalan kelinoyingizning xarakteri sizga yoqmaydi va bu boradagi suhbatlarga taqiq qo'ygansiz chunki bunday suhbatlar aka uka munosabatlarini buzishi mumkin va bir biringizni tushunmaysiz shuning uchun akangiz ayolining qaysi fe'li sizga yoqadi-yu, qaysi biri yoqmasligini aniqlab o'tirmaysiz ya'ni siz o'rganishingiz kerak bo'lgan birinchi narsa ziddiyatga olib keladigan muayyan mavzularga taqiq o'rnatishdir suhbatlashish kerak bo'lmagan mavzular bor chunki ular oilaviy munosabatlarga putur yetkazadi ikkinchi qoida to'g'ri rol tanlay bilish siz xotiningiz uchun ersiz agar unga nisbatan er rolini o'ynasangiz demak to'g'ri yo'ldasiz lekin o'qituvchi rolini o'ynasangiz qachon qarama unga ha deb o'rgataversangiz o'rtadagi munosabatlar buziladi inson har doim hech bo'lmaganda vaqti vaqti bilan turmush o'rtog'iga nisbatan qanday rol o'ynayotgani haqidagi savolni o'z o'zidan so'rab turishi kerak men unga hozir er kabimi yoki o'qituvchi sifatida munosabatdamanmi yoki u mening bolammi yoki u men uchun qandaydir narsami er sifatida uni hurmat qiling va qadrlang qo'llab quvvatlang g'amxo'rlik qiling turmush o'rtog'ingizni sevib yashang agar men rolimni o'zgartirsam munosabat buziladi ayol eriga nisbatan xotini rolini o'ynasa unda munosabatlar yaxshi bo'ladi hurmat qiladi sevadi u haqida qayg'uradi agar u boshliq rolini o'ynasa men unga bir narsa aytmoqchiman hozir u to'g'ri ish qilmayapti degan gaplar bilan erini egovlay boshlasa oiladagi aloqalarga putur yetadi har qanday holatda ham erkak sifatida ayoliga qanday munosabatda bo'lish kerakligini barcha aniq tushunishi kerak mening rolim qanday nima qilishim yoki qilmasligim kerak ayol erkakka qanday munosabatda bo'lishi kerak u qanday rol o'ynashi yoki o'ynamasligi kerak har safar ayoliga nisbatan noto'g'ri rol o'ynasa yoki aksincha bo'lsa munosabatlar buziladi turmushingizda qanday rolni tanlaganingizga yana bir bor ahamiyat bering agar munosabat inqirozga uchrayotgan bo'lsa demak rol noto'g'ri tanlangan uchinchi qoida munosabatlarda yetuk bo'ling yetuklik ikkita toifaga bo'linadi birinchisi men turmush o'rtog'imning istaklarini tushunishim kerak ya'ni xotinimni nima qiziqtirayotganini anglashim lozim yoki xotinim mening istaklarim haqida o'ylashi kerak ikkinchi tomoni yetuklik o'z qiziqishlarini ham hisobga olishdir agar biror narsa yoqmasa men buni qilishni xohlamayman deyishni o'rganing ha yaxshi men sizni yaxshi ko'raman men sizni hurmat qilaman lekin men buni xohlamayman sizni qo'llab quvvatlamayman menga yoqmaydi deya o'z fikringizni bildiring jabrlanuvchi kabi o'zini tuta boshlaydiganlar yetuk odam emas o'sha ayol bu mening erim u shuni xohladi men buni qilishim kerak desa bu yetuk ayol emas shuningdek bir erkak o'z ayoliga baqirsa bu yetuk erkak emas chunki yetuk odam o'zini o'zi bosib olgan his tuyg'ularini qanday boshqarishni biladigan odamdir erkaklar oila boshlig'i ya'ni oila uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan shaxs u o'z farzandidan ayolidan xafa bo'lmasligi ularga baqirishi kerak emas ular haqida qayg'urish ularni asrab avaylash uchun doimo his tuyg'ularingizni nazorat qiling yetuk ayol u nafaqat o'zini o'zi ozun nazorat qiladi balki erida ham ishonchni uyg'ota oladigan ayoldir u o'z turmush o'rtog'iga maqtovlar aytadi mehr ko'rsatadi agar u o'zini noto'g'ri tutsa buni to'xtatadi iltimos bunday gapirmang biz bunday bo'lishini xohlamagan edik deydi darhol chegaralarni belgilaydi o'z o'zini qurbon qilmaslik uchun bu muhim qoida to'rtinchisi o'z his tuyg'ularini ifodalash ozod qilish qobiliyati har qanday his tuyg'ular haqida gapirishni o'rganishimiz kerak shunda bir kun kelib portlashning oldini olamiz masalan ayolingizga azizam bas qil hozir aytayotgan gaplaring meni asabiylashtira boshladi desangiz bu janjalning kelib chiqishini oldini oladi his tuyg'ularni bildirish orqali g'azabning portlashi oldi olinadi siz aytayotgan gaplar meni ranjitadi siz istayotgan narsani men yoqtirmayman bu tarzda men bilan gaplashmang deish, shunchaki yelka qisgandan ancha yaxshi agar biz xotirjamlik bilan his tuyg'ularni bo'shata olsak hammasi o'z iziga tushadi to'g'ri turmush o'rtog'ingizga bunday gaplarni aytish yomon ammo undan ham yomonrog'i aytmaslikdir unda bu tuyg'ular ichimizda qoladi olimlar kasallik rivojlanishining 6 bosqichini aniqlashgan birinchi bosqichda biz salbiy his tuyg'ularni boshdan kechiramiz ikkinchi bosqichda salbiy his tuyg'ular takrorlanib xarakterga aylanadi bir marta xafa bo'ldingiz keyinchalik bu odatga aylanadi uchinchi bosqichda bizda gormonal o'zgarishlar kuzatiladi to'rtinchi bosqichda bizda kasallik paydo bo'ladi shifokorga borib qulog'im og'riyapti yoki ya boshim og'riyapti desak qachon boshlanganini so'raydi biz kechadan beri shunday deymiz aslida bu kecha emas hatto bir necha yil oldin ham boshlanmagan katta ehtimol bilan o'n yil oldin qandaydir kuchli salbiy his tuyg'ularni boshdan kechirganmiz va uni chiqarib tashlamaganmiz shunday qilib ular kasallikka olib keladigan kuchli omilga aylangan bunday bo'lishini xohlamasangiz gapirishni o'rganishingiz kerak endi jahlingiz chiqa boshlaganini aytasiz g'azabingiz ko'tarilayotganini iltimos bunday nizolarni keltirib chiqarmang azizim iltimos menga aytayotgan gaplaringiz meni xafa qiladi men bilan bunday gaplashmang deishni o'rganing shundagina biz bir birimiz bilan gaplasha boshlaymiz va his tuyg'ularimizni bildiramiz yana bir narsani yodda tuting videoni tomosha qilib his tuyg'ularni bo'shatishingiz kerak degan so'zdan keyin erkaklar o'zingizni lapashanglardek tutmang har lahza men xafaman men xafaman men xafaman deya nolishni bas qiling yetuklik haqidagi qoidani eslang inson o'zini o'zi iroda qila olishi kerak bu o'z his tuyg'ularini nazorat qilish va ularni o'zidan zaiflarga to'kib solmaslik qobiliyatidir ayolingizga suyanchiq bo'ling unga hayotdagi har qanday holatda tirgak vazifasini bajaring azizam siqilma men borman hammasi yaxshi bo'ladi deishni o'rganing shunda munosabatlar o'z o'rniga tushadi 5-chi juda muhim qoida bu masofani to'g'ri belgilash qobiliyati agar xotin janjal qila boshlasa bu yaxshilik alomati emas bu munosabatlarni uzish kerakligini anglatmaydi bu to'g'ri yo'lga va masofaga o'tish kerakligini bildiradi siz tushunishingiz kerakki agar yaqinlaringizda jahldorlik kuzatilayotgan bo'lsa ularda odatiy bo'lmagan nimadir bor agar bola yig'layotgan bo'lsa demak biror narsa uni xafa qilgan agar xotin o'zini qandaydir noo'rin tutsa demak biror narsa sodir bo'lgan u qandaydir fiziologik o'zgarishlarga yuz tutgan bo'lishi mumkin balki u yaxshi uxlamagandir balki haligi bir oyda bir sodir bo'ladi-ku, xullas tushundingiz shu voqea bo'lishi mumkin yaqinlarimiz kayfiyatiga o'zlarini tutishlariga turli omillar ta'sir qilishi mumkin shuning uchun xotiningiz o'zini noo'rin tutsa shunchaki masofani uzoqlashtiring bu uni tark eting degani emas undan qochmang biroz muddat u bilan kamroq gaplashishga harakat qiling kechki ovqatdan keyin hammasi iziga tushib ketadi ma'lum bo'lishicha muammo yarim kun och qolganida uy ishlariga ko'milib vaqtida ovqatlana olmaganida ekan aytgancha ko'pchilik och qolganida shunday holatni boshdan kechirgan turmush o'rtog'ingiz biroz masofa ushlasa vaqt o'tib hammasi joyiga tushib ketadi biz yo'lbarsning yaxshi hayvon ekanligini bilamiz ha u yaxshi hayvon lekin agar qoidalarni unutib noto'g'ri masofa tanlasak azob chekishimiz mumkin agar qafasda bo'lsa va unga yaqinlashmasak hammasi joyida bo'ladi oilada ham biz to'g'ri masofani tanlashimiz kerak agar xotiningizga nisbatan g'azablana boshlasangiz bu sizning ruhiyatingizda qandaydir o'zgarish borligini bildiradi yaxshisi sport bilan shug'ullaning yoki biroz toza havoda sayr qilib keling barcha salbiy tuyg'ular chiqib ketadi va siz yana ayolingizni seva boshlaysiz agar xotiningiz qandaydir stressni boshdan kechirayotgan bo'lsa u ham biroz chekinsin nimadir bilan shug'ullansin o'zini chalg'itsin keyin yana yaxshi kayfiyatda munosabatlarni davom ettiraverasiz tushunishimiz kerak bo'lgan narsa shuki agar yaqinlarimizning hozir kayfiyatlari yaxshi bo'lmasa masofani uzoqlashtiring kayfiyati o'rniga tushganida esa yaqinlashaverasiz chunki munosabatlarda uyg'unlik bo'lishi kerak bir birini tushunish bo'lishi lozim oltinchi juda muhim qoida faqat yaxshi kayfiyatda bahslashish bu shuni anglatadiki agar hozir qandaydir mojaro sodir bo'lsa bahsni to'xtatish kerak va 1-2 kundan keyin yaxshi kayfiyatda bo'lganda o'tirib gaplashgan ma'qul chunki konflikt paytida inson aqlli bo'lishi kerak ya'ni endi to'xta Tortishni bas qilaylik deng mojaroni to'xtating va ertasiga yoki indiniga o'tirib gaplashing keyinroq gaplashganimizda his tuyg'ularimizni bildirishimiz kerak siz sevganingizga ayting bu voqea meni xafa qildi shuning uchun kel gaplashib olaylik u vaziyatni qanday tushunganini aytadi siz qanday tushunasiz deydi tahlil qilinganda esa aslida muammo asabiylik ekanligi ma'lum bo'ladi agar qandaydir xatoga kimdir yo'l qo'ygan bo'lsa birgalikda bu muammoni toping ha endi buni qilmaylik agar bu qayta sodir bo'ladigan bo'lsa bunday qilamiz deb kelishib oling ya'ni kelajakda bu muammo qaytalanmasligi uchun qandaydir yechim toping yetuk odamlar aynan shunday qilishadi bu qanday qilib to'g'ri bahslashishni biladigan yetuk odamlardir bu to'g'ri bahslashish qobiliyatidir ha bu chuqur qiziqarli va o'ta zarur mavzu va oxirgisi ehtimol eng muhim narsa fikrlaringiz hayotingizni belgilaydi kelajak qanday bo'lishini xohlayotganingizga ishonchingiz komilmi hayotingiz qanday bo'lishini istaganingiz sababli ma'lum bir haqiqat yaratilgan ayolingizni fikrlaringiz shakllantiradi agar erkak o'z xotinini o'zgarishini xohlasa uning yoqmaydigan jihatini deylik qanday qilib bemaza ovqat tayyorlashini o'ylamasligi va aksincha qay tomonga o'zgarishini xohlashini tasavvur qilishi kerak chunki agar men mə, nimani xohlayotganimni bilsam yaratgan bu istakni amalga oshiradi bularning barchasi rabbiy bizni istaklarimizni amalga oshirishiga bog'liq bizning istaklarimiz biz xohlagan narsa shaklida amalga oshadi bunga ishonishni o'rganish kerak xotinim falonchi erim pistonchi deb ishonsa xudo bu istakni amalga oshiradi natijada sizning irodangizga yarasha bo'ladi o'z fikrlaringizni o'zingiz xohlagan narsaga o'zgartirishni o'rganing bu oddiy narsa emas bu munosabatlardagi eng muhim narsa